Infarkt yosharib ketdi, insult yosharib ketdi, сахар yosharib ketdi, onkologiya yosharib ketdi. Hammasi mana shu farmatsevtikani biznesini orqasidan emasmi, Alisher aka? Juda katta mana shu farmatsevtika biznesi borda, shuni orqasidan daromad qilinadi. Odamlarimizni sog'lig'i beshinchi masala, dorilarni sotilishi muhim narsa. Сахар kasal, сахар bitta yara chiqsa, tanasidan qancha azob ko'radi. Misol uchun, borib bitta shu davolatish uchun 5 million, 6 million dori yozib berishadi bitta kasalga. Bu 5 millionlik dorini ichini qarasangiz, БАД lar borda, БАД. Сахар ga БАД nima aloqasi bor? O'sha yerda o'tirgan odamlar shu dori biznesi bilan shug'ullanyapti. Qaysidir dorilar, masalan, odamga mayli quvvat berar ekan, boshqadir, bilmadim, bu narsalarni bilmayman, hozir gap u haqida emas. Gap bu yerda kasalni tovarga aylantirish degan tushunchani O'zbekistonda yo'q qilish kerak. Kuchli dori vositalariga faqatgina mana hozir deputatlarimiz tashabbus qilgandek jarimani ko'tarish emas. Umuman qizil retsept to'xtatyaptimi, effekt beryaptimi? Beringlar antibiotikka hammasini qizil retseptga. Sotib bo'lmasa вообще aptekada.